Bishkekdagi unchalik katta bo'lmagan nasroniy protestantlar cherkovida yakshanba kungi bayramona xizmat. An'anaga ko'ra bu yerda xizmat musiqa jo'rligida ibodat qilish bilan boshlanadi. Yaqinda ushbu cherkovda zamonaviy texnologiyalar qo'llanila boshladi. Maxsus smartfon sotib olinib, internetga tutashtirildi va u orqali mashhur va ommabop ijtimoiy tarmoqlardan biri orqali jonli efirga uzatilyapti. Endi dunyoning istalgan burchagida istagan kishi ko'rishi va vazni tinglashi mumkin. Ushbu vosita biron bir sababga ko'ra ibodatga kela olmaganlar uchun qilingan. Onlayn muloqot juda zo'r. Men telefonimni o'zim bilan olib, bir vaqtni o'zida uy ishlarini qila olaman, ham tinglay olaman. Shu bilan birga xohlasam cherkovda bo'layotgan vazni va u yerda nimalar bo'layotganini to'g'ridan-to'g'ri ko'ra olaman. Shaxsan bu meni juda xursand qiladi, chunki men ibodatni tark etishni xohlamayman. Lekin shunga qaramay cherkovga borish uchun har doim ham imkoniyat bo'lmaydi. Shunday qilib bu men uchun juda ajoyib yangilik bo'ldi. Ular namoyishlarni reklama qilmaydilar. Doimiy obunachilar bevosita efir manzilini yaxshi biladilar va buni keng jamoatchilikka yoyilishini xohlamaydilar. Мы, в принципе, не ориентируемся на то, чтобы было Aslida biz ko'proq narsalarga e'tibor qaratmaymiz va miqdorni ta'qib etmaymiz. Agar inson haqiqatdan ham biron bir ma'lumot olishni istasa-yu, biz unga yordam bersak, bu haqiqatdan ham bebahodir. Bu juda qulaydir. Men yoshlarga ijtimoiy tarmoqlardan maqsadli va oqilona maqsadlarda foydalanishlarini istayman. Chunki internetda siz hamma narsani topishingiz mumkin, ammo foydali narsalardangina foydalanish kerak. Zamonaviy aloqa vositalari Bishkekdagi Rus pravoslav cherkoviga tashrif buyurishi orqali o'z veb-saytida kundalik yangiliklar, pravoslav taqvimi va dindorlar uchun zarur bo'lgan barcha ma'lumotlar e'lon qilinib borilyapti. Дорогие братья и сестры, сердечно поздравляю всех с праздником Рождества Христова. Хотелось бы пожелать Рохиблардан бири диакон Виктор Штиркин Батюшка Лавью деб номланган видеоблог юритмоқда. Лоиҳада ижтимоий тармоқлар орқали Қирғизистон ва бошқа мамлакатларнинг диндорлари савол беришлари ва тўғридан-тўғри руҳонийлардан жавоб олишлари мумкин. Аудитория абсолютно разная. Информацию, конечно, приходится подавать более на современном языке, смотря на каком ты сайте находишься. Tomoshabinlar butunlay boshqacha. Albatta, ma'lumot qaysi saytga kirganingizga qarab oddiy tilda taqdim etilishi kerak. Ya'ni, agar men Instagram orqali ma'lumot yuborsam, unda mening auditoriyam asosan 12 yoshdan 25-30 yoshgacha ekanligi aniq. Ular asosan yoshlardan iborat. Mening ma'ruzam 40 daqiqa va 20 ta savol-javob. Ya'ni, ular menga odamlar uchun eng kerakli savollarni berishadi. Savollar umuman boshqacha, mutlaqo boshqacha. Loyiha haqiqatan ham juda rivojlanmoqda. Biz 20-30 obunachidan boshladik. Hozirgi kunda bizda 8-9 mingdan ortiq obunachi bor. Bu yaxshi ko'rsatkich. Qirg'iziston musulmonlari diniy boshqarmasida ham shunga o'xshash ishni yo'lga qo'yishni rejalashtirishyapti. Bu yerda ham internetdan faol foydalanilmoqda. Ushbu bosqichda savol-javob mavzusi juda katta talabga ega. Sayt iymonlilarning arizalarini qabul qiladi va xizmatchilar tomonidan ko'rib chiqilib, ularga batafsil javoblar qaytariladi. Sayt, скажем, ещё дорабатывается. Мы как бы раньше работали, у нас был онлайн-чат, когда люди могли там задавать вопрос касающийся Сайт ustida yanada ish olib borilmoqda. Avval ham onlayn suhbat uyushtirgan va odamlar din haqida savollar berishlari mumkin edi. Faqat biz savollarga ish paytida javob berdik. Sayt qayta ishlab chiqilmoqda va biz boshqa yo'nalishlarni ham kiritish istagidamiz va u ham onlayn bo'ladi. Menimcha, endi savol kelsa, biz batafsilroq javob berishni rejalashtiryapmiz. Ta'kidlanishicha, odamlar javoblarni internet orqali olishi, hatto internet orqali imom xutbasini tomosha qilishi mumkin. Ammo bu endi masjidga kelmasa ham bo'laveradi degani emas. Savollar va javoblar. Bu xonada islom haqidagi videoroliklar, kichik ma'ruzalar va munozaralar olib boriladi. Ko'pincha video murojaatlarga professor dinshunos Qadir Malikov javob qaytaradi. У нас команда ребят молодых, которые как бы занимается просвещением, да? То есть есть свой как бы канал. Bizda ta'lim yetkazish bilan shug'ullanadigan yoshlar jamoasi bor. Islom uyi deyiladigan o'z kanalimiz bor. Bizning asosiy maqsadimiz internet orqali yoshlarga islom haqida tushuncha berishdir. Ya'ni internet orqali ta'lim tarbiya. Shuning uchun biz aniq xabar bilan qisqa-qisqa videolarni suratga olishga harakat qilyapmiz. Bu asosan ma'naviy va axloqiy xabarlardir. Qandaydir ma'noda tarbiya bu va qandaydir ma'noda ta'lim ham deyish mumkin. Qadir Malikovning so'zlariga ko'ra, dunyoda ba'zi yosh guruhlarning radikallashishiga aniq ma'lumotlarning yetishmasligi, shu jumladan islom haqida aniq va tasdiqlangan ma'lumotlarning yo'qligi sabab bo'lmoqda.
Борьба сегодня идет за умы молодежи. И в этой борьбе или в войне за умы, к сожалению, мы как бы проигрываем где-то. Bugungi kurash yoshlar o'yiniga qaratilgan va bu kurashda aqllar ustidagi jangda biz afsuski nimanidir boy bermoqdamiz. Endi shunday zamon keldiki, imom sodda va tushunarli hamda aniq ravshan tilda, ya'ni yoshlar tilida internet orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali muloqot qilish kerak bo'lgan vaqt keldi. Masjidlardagi ma'ruzadan tashqari bu boshqa vazifa. Din ulamolari uchun oldinda mashaqqatli vazifa turibdi. Yoshlarga qandaydir ta'sir qilish uchun internet texnologiyalarini tezda o'zlashtirishlari kerak. Turli dinlar, turli din vakillari zamonaviy texnologiyalardan faol foydalanishga harakat qilmoqdalar. Muloqot vositalarining rivojlanishi, yangi izdoshlarni topish, bir-biri bilan aloqa qilish, boshqa e'tiqod va dinlar haqida bilish uchun yaxshi imkoniyatdir. Bu shubhasiz turli dinlarga mansub odamlar o'rtasidagi do'stlik va hamjihatlikni mustahkamlaydi.